char massivli satırlar bilan ishlayotgan paytimizda yana bir funksiya strcmp degan funksiyamiz mavjud. strcmp cmp ya'ni str comparison deyil, string comparison deb aytiladi. İkita satırlarını bir-birinden solıştırış halatını sizde aks ettirip yerine. Mesela bu yurda A, virgül B halatı ne solıştırar? Ya ki şuna halat bulat, B'ni kıymatını kırta diyen halatını kurup çıkarmış. Mesela login parolimiz mavcud. Login. Bana bu yerde fakat yine satırını uzun ilan koyamam. Bunu da bildim ama. Satırını kırt işine amal göçün ama. Get. Beni kırt. Dikşir ama. If. Ester sample ko'pincha nimani shartni tekshirish, ya'ni satrlarni bir-biriga solishtirish qanaqa natija beradi. Shu holatda ko'pincha ishlatiladi u yerda. Ester copy ester comparison a, ya'ni mavjud bo'lgan loginimiz bize kiritayotgan gets b kiritayotgan ma'lumotimizdan solishtirgan payti bir xilmi? Teng 0 mi degan holat. Agar o'sha bir xil bo'lsa 0 qiymat chiqadi. Ya'ni hamma qiymatlari, harflari bir-birimidan teng. Demak 0 bo'ladi. Ya'ni bir-birimidan ASK kodini masalan ayirib chiqsa 0 bo'lib qoladi. O'shanda demak bir xil deb qaraydi. Bir xil bo'lsa demak menga natija chiqarsin. Shout. Biz degan masalan natija chiqsin bizda. Aks holatda else cout login xato ya desin tekshirib ko'ramiz. Ester CMP F11 login deb yozaveraman. Bir xil. Ya'ni men tasavvur qilasiz, login so'zi bazada yozilgan turibdi yoki shu Wi-Fi da qurilmasining ichida yozilgan turibdi. Men bu yerdan login deb yozgan paytim o'sha kirishni amalga oshirish kerak. Wi-Fi ga ulandingiz. Ya'ni bu yerda yozilgan login bilan men kiritayotgan login bir xil bo'ladi. Ya'ni login o'rniga boshqa narsa yozib ko'ray, masalan parolni ko'pincha Wi-Fi ga parol qo'yiladi. Mana. Foydalanuvchi ulanmoqchi. F11. U o'yladi, 8 ta son bo'lsa kerak deb o'yladi-da kirmoqchi bo'ldi. Login xato terilgan. Ya'ni kirish kodi xato terilgan degan holat aks ettiriladi. Men qachonki mana shu yerda nima yozilgan bo'lsa, ma'lumotni to'g'ri kiritsamgina ishlashni amalga oshiradi. Masalan, to'g'ri. Ya'ni bu yerda o'sha berilgan ikkita satrni bir-biriga tengmi yo'qmi shuni solishtirish uchun str string comparison, str cmp funksiyasidan foydalanish amalga oshiriladi.